Hidayetname Abdurrahim Tilaşık Ötür şiiri. Ömür menzilidin tinmay izledim men haqiqatni. Tefekkür oldu bir hadi tepişti chin hidayetni. Tilab her sözge boy ma'nogani jonliq fasohatni. Dilim istaydi izhorga hamisha maqbul fursatni. Keling ay do'stlarim, endi xushol boshlayli suhbatni. Sözümning boshi bismillah, bu mo'minlik vazifamdir. Sanoyu hamdala aytsam, tumanning yana kamdir. Quruq tuzsiz ibodatdan amal afzal aqidamdir. Bu davoyimga burxonim mushu yozmish qasidamdir. Tilayman Rabbim Allohdan qo'limga kuch va quvvat. Ta'ajjub aylishar balkim birovlar bu qasidamdan. Ajablanmas idi ichsa agar bir qatri chashmamdan. Ezikdim menmi bir chog'la nagoh tavrab aqidamdan. Shukrikim rahmami topdi ko'ngil sultoni tavbamdan. Iloho ayligil mangu menga bu baxtli omadni. Tug'ilg'och ikki mo'mindan o'tib 58 yil. Yakunlash soati yetdi umrni endi astoydil. Nazar solsam besib o'tgan yo'limga bo'lmayin g'ofil. Oxir ko'z yoshlarim go'yo bo'lib eritish va yoki nir. Jahonda chakmagan hech kim meningdek ko'p nadomat. Saharda hamdlar aytor, uchar qushlarni har damda. Nimishki bo'lmasin bir his tirik farzandi odamda. Vaholanki ado bo'lmay hisobsiz qarz bu zimmamda. Aman qaynaydi hasratlik pushaymonlar bu qalbimda. Ömrni zoyi qilmanglar, ilib mendan bu ibratni. Bahor yomg'irlari har tong go'yo ham yoshni tarqar. Eriqloq birni kelgan suma hatto guli tar bog'ni. Muyassar qilsin maqsadim murodli yo'lni oshmoqni. Erisi ajab emas kim ko'zimning yoshlari dog'ni. Ato qilsa ilohim g'azilasidan qatri rahmat. Sirotal mustaqim topmoq agar bo'lsa nasabimda. Nadomat dog'lari qolmas edi mahzun bu sinamda. Umidim bir biqib iqbol kulib talay pishonamda. Jaranglab ketsa qalbimning sadosi bu qasidamda. Nisib aylab yaratgan zot menga baxtli saodat. Xiyolim dengizi tinmay chayqilib hamisha qaynoq. Kechilar ozimib ko'zli va gohi tong'uchi uyg'oq. Qo'lim yetmaydigan shohga esildim, shunchalik mushtoq. Ilohim o'zi yor bo'lg'ay, umidimga yana jiqroq. Oson aylab bu manzilda menga uchuror mushoqqat. Fikr daryosiga qonch tiran cho'kkan siri har tun. Ko'ngilning kirlari shuncha yuyuldi, tarqida afsun. Hayotim gerçi pushaymonlik, dilimdir notavon mahzun. Va lekin jon kitobiga qo'shildi tuman ming mazmun. Yaqin keltirma ey Rabbim, ko'ngilga amdi g'aflat. Tafakkur ko'zi bilan boqsa kishi olamga bir marra. Amastur xoli hikmatdan va hattoki hasal hara. Odimiy zot yuksilib gerçi atomdan topdi mo'l zarra. Va lekin bipayon sir dengizidan bu texi ozg'ini qatra. Iloho qil karam ko'prak bilayli siru hikmatni. Bilib yetgan seri inson g'azinang sirini ko'prak. Ko'ngil ro'shanlashib ondan to'nar o'z zotini xo'proq. Misol qorg'u nuchuk bilsin quyosh qandog'u oy qandoq. Bilur ammo hudak hatta nichik turgul nichik yaproq. Demek ki marifettin can tapur, aklı farosatdir. Tümen 1000 yıl davamıda ötüp sonsuz akıl danish. Hayat sırrını bilmekni kılıştı arzu hem haiş.
birovlar qilsimi kuchab xudosizlikni farmoyish, va lekin aksari mutlaq elib maydonda azmoyish, oxir e'tirof qildi ulug' bir ruhiy qudratni. Misol, bir qatrdan odam bino bo'lganini o'ylab boq. Onu qarnida bu joyga havo bo'lganini o'ylab boq. Tug'ilmoq soati yetsa ona bo'lganini o'ylab boq. Bu mushkulga na qonun pana bo'lganini o'ylab boq. Shu chog'da topqusi qalbing birar mantiqli fikr. Bugun tan yuksalib shuncha qilur parvozni erkin. Ve hatta oy ve yulduzda yer oğlu yatqısı yalqın. Buna evladı adimi zat okur ming madihe talqin. Lekin adam bina kılmak bu adamga nechik mumkin. Yaratgan Tanrıdan başka kişi tapmaz bu kudretni. Nemişki ayak ikki, köz ikki, ağız birdir. Nemişki közlerge kaş, kirpik bina kılgan qaysi tahrirdir. Nemişki ming kishi chehri yana ming xilda tasviridir. Qani aytqinchi, bu sirga nechik so'z to'g'ri ta'birdir. Tafakkur ochqisi kang yo'l, tushunmakki bu surat. O'limni o'ylasa har kim bilur o'z zotini ondin. Tug'ilmoq, so'ri o'lmaklik ayondir hammaga oydin. Lekin nada, qachon, qandoq o'lishni kim bilur oldin? Yechilmaz sır bulup keldi bu mavzu davri davrondin. Hamisha yig'simi dunyo bu sirga hamma diqqat. O'limga bir davo izlab jahondan katta ko'p bano. Va lekin topmadi hech kim bu ishdan zarracha ma'no. Aristo yoki Luqmondagi hakimlarmi bemustasno. Deyishdi oxiri mutlaq ulug' qudratga amanno. Demak mümin emas, bozmak bu kanunu zürür. Quyosh, oy ve yulduzlar sama seyr etib her gün. Muayyen yol ve tertipte hatasız devr itar her gün. Buna hakim iken mutlak acep bir muntazim kanun. Bu çeksiz kainat tapmış aşıqıda tolu mezmun. Yürüp nurlanğısı kalbin şengenci bu halet. Ve belki bazılar eytar, tüzelmeklik tabiiyatdır. Vahalenki tabiiyat hem acab bir xilda hayatdır. Bu alem sirleri bizge honun bir yaxshi ibaratdır. Şeğil taş her zaman taşdır, zumrat zumratdır. Tefekkür taşkını yutsun, kören batıl cehalet. Misal, fen hüner esri kurup hikmet dokanını. Yarattı iftiharlık bu mu icazatla zamanını. Yana hem aşkısı köplep büyük himmet davanını. Lekin adam tügül hatta onun bir qatra qonini yasalmaz her nüçük olim qilib taqlid bu qudratni. Hayotlik sirg'i takrar tuxumni keltiray borxon. To'xuvsiz olur her kim tuxumdan chujini oson. Agarchi yana ming hassa taraqqiy qilsimi davron, tuxumning o'zini lekin yasalmaz balki bu inson. Demak, maxluq aman, maxluq bilur xoliqli xalqat. Nazar salsang agar buğday va yoki boshqa bir donga. Terib o'stirmasa dehqon hosul to'lmaydi xamanға. Agarchi don yasash mumkin bo'lib qolsidi insonga, zavodlarda yasab har kun puli to'xtaydi arzonga. Demak, maxluq emas, qodir yaratmoqqa tabiat. Hayotlik sirlari shundoq ajoyib kangri dunyodir. Bilib yetganimiz tomchi agar bu bahri daryodir. Kimiki mavjudot zotan ulug' hikmatla ahyodir. Ki tuproq bo'lmadi kimyo magar bo'lsa u xulyodir. Hayot qonuni har damda qilur takror bu ibratni. Misolni yana yuzlab tepish mushkul emas har on. Lekin hammadan a'lo ulug' mo'jizdir Qur'on. Xususan bo'lsa tafsiri Sura Rahman, kifoya qilmasa koshki ashuncha mahtakaz zubon, qulupluq bo'lmasa qalbing qubul aylar bu ne'matni.
ulug' 14 asr o'tdi, naqshlar bo'lmadi sodir. Nemiki desi Qur'onda bugun dunyoda shu zohir. Buningdek mo'jizai ishigi nechuk maxluq bo'lur qodir. Uning tarafiga so'zni topur qoydin adib shoir. Nisib qilmaydi ekan Tangri agar tilga balovat. O'tib 1400 yil havadislar bilan bir-bir. Birer ish qolmadi shaklan va ma'nan bo'lmag'ay tag'yir. Birovlar qasd bilan Qur'on beti qilsimi takbir, lekin o'zgarmadi bir harf, birer sokin yoki sir. Tushunmak namishkuldir bu mo'jiza taromat. Butun umrida yo maktab, yo ustoz ko'rmagan bir zot. O'qib bir kun Iqro bismi rabbikal lazina ayhot. Tepib Quddusi qudratning ulug' anvoridan irshod. Nabuvat asrining shalliq tog'ini aylasi bunyod. Nechukmi e'tirof qilmas aql bundaga haqiqat. O'qib ko'rsak bu tarixni ajab bir asri hikmatdir. Muborak tarjima holi tamomi fazili xislatdir. Raqiblar e'tirofmi bunga albatta hujjatdir. Bu zotning ismi sharifi Rasuli Akram Muhammaddir. Yaratdi mengi o'lmas bir ulug' asri saodatni. Nabuvat tava atmasda arafning holini aslasang, jaholat dastidan alning ayonch ahvolini aslasang, zalolat ham razillikning yovuz imsolini aslasang, misol bir qiz tug'usi gar zabun iqbolini aslasang, yemirdi nabuvatda arafdan barcha zulmat. Vahiyni ba'zilar ilhom deyishdi bir zaman hukman. Vaholanki ulug' Qur'on amastur qisisi ya roman. Uni ilhom bilan ijod qilishda bo'lsgar imkon. Nemishqa yozmadi bir kim, ya'ni ikkinchi bir Qur'on. Nechukmi e'tirof qilmas kishi bundaga haqiqatni. Birovlar qildilar da'vo, nabiylik ustida hatto. Tepib ming yili nayranglar o'zni ko'rsatib taqvo. Yozib oyatga taqlidlar va hatto qilsimi g'avg'o. Jahondan katilar lekin bo'lib olamga ming rasvo. Topolmas chunki botillik haqiqiy shonu shuhratni. Bularning hammasi jonliq, ulug' mo'jiza albatta. Yana qandoq dalil lozim bayon qilmoqi bu haqda. Aql sohiblari jondan o'tar tasdiq qanoatda. Agar yo'q desa ba'zi muxoliflar jaholatda, o'zga rahnoma qilsin adil nardona pishkiratni. Bayon qilganlarim garchi dengizdan tomchidir ammo namoyandur quyosh aksi bir tomchi suvdimmi hatto. Qasidam algi yetkisi hidoyatdan berar ma'no. Mukofot shu edi, men uchun emasman o'zgaga tashna. Ko'chatni tikuchi mayli, ko'rolmay o'tsa rohatni. Aqidam haq bog'langan, bu yo'lda atimodim bor. Shurikim haq ato qilgan iroda e'tiqodim bor. Aqida sohibi bo'lg'och dilimda faxru yodim bor. Demayman muncha gustohlik qilishga nima haddim bor. Pisand qilmas ko'ngil chunki quruq tanimaloq. Jahon boqi emas, Luqmon chig'ida topmadi darmon. Misoldir bunga Iskandar va hatto arki Chingizxon. Kelib ketmak bilan mashg'ul, jahonga behisob karvon. O'tar dunyo, kechar dunyo, faqat xalqni so'rar davron. Umr manzilida topdim nihoyat, shu haqiqat.